murod shifo tabobat klinikasi murod shifo tabobat klinikasi o'zbekiston tibbiy ilmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchilar tabobat akademiyasi a'zosi namanganlik mashhur shifokor tabib murodjon abdullayev barcha turdagi o'sma jiyari serrozi gepatit qandli diabet ko'krak suti bezi bachadon bo'yi eroziyasi befarzandlik va boshqa ichki kasalliklarni shifobaxsh dorivor giyohlar yordamida muvaffaqiyatli davolamoqda bu dorilarini bir oy davomida ichdim hozir mana natija ko'rdim topshirdim analizlarimni hozir analizlarimda nol nol deb beryapti jigarimni holatlari ham yaxshi shu giyoh sababchi gu'lub doktor jigarim yaxshi chiqdi og'riqlar bor edi ular yo'qoldi shunday qo'limga olsam bunday oyog'imni ko'tarib shunday olsam qo'limga sig'masdi haligi bez kichirayib buncha bo'lib bitta l yer yong'oqni nimasiga o'xshab kursda ikkita o'sma yo'q ko'kragimdagi kasallik yorilib chiqdi o'pka o'smasini uch oyd yo'q bo'lib ketganni shu paytgacha ko'rganim yo'q edi viruslarni soni oldin juda ko'p edi hozir mana Hepatit b ham d ham viruslar umuman qolmagan hayotga bo'lgan muhabbat oshdi shunday qari inson ota onalari bo'lsa onalari bo'lsa otalari bo'lsa mana shu murodjon akaga olib kelishlarini tavsiya qilardi siz xalq orasida murod shifo deb tanilgan shifokor tabib murodjon abdullayevni shifobaxsh giyohlaridan tayyorlangan dorilardan foydalanib dardingizga shifo topasiz manzil namangan viloyati Yangi Qo'rg'on tumani Yangi Qo'rg'on shaharchasi vodiy ko'chasi 10 uj. uy mo'ljal agrobank binosi yonida murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 949 8100, 94 kodi bilan 279 0812, 98 kodi bilan 771 0802. qabul har kuni soat dan o'n gacha. dam olish kuni yakshanba murod shifo Tabobat klinikasi murod shifo tabobot klinikasi